Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Umrimizning yana bir go'zal pallasiga barchamizni yetkazganiga shukr. Sizlar bilan yana bir yangi tongni qarshi olmoqdamiz. Buning uchun shukronalarimiz cheksiz. Assalomu alaykum. Dar haqiqat har birimizga erta tongdan tabassum bilan baxtli uyg'onish nasib etdi. Asosiysi tinch, totuv, farovon oilamizning borligi baxt. Ular bilan fayzli dasturxon atrofida o'tirganimizning o'zi baxt. Mana shunday go'zal lahzalar, baxtli onlar har bir yurtdoshimizga hamisha hamroh bo'lsin deya Assalom Xorazm musiqiy dam olishi dasturining bugungi sonini boshlaymiz. Albatta aytish joiz, bugungi dastur ijodkorlari ham teletomoshabinlarimizning kayfiyatini erta tongdan yuqori darajaga ko'tarish maqsadida bir-biridan qiziqarli lavhalar, sahifalar, mazmunli suhbatlar, diltortar kuy qo'shiqlar hammasini hozirlashgan va ular sizlarga manzur kelishiga biz ishonamiz. Yana shuni alohida ta'kidlashimiz kerak Ikrom. Ushbu sahifalarimizda, suhbatlarimizda teletomoshabinlarimiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlar bisyor. Agarda sizda dasturimizga bildirishi mumkin bo'lgan fikr yoki mulohazalar bo'lsa yoki yaqinlaringizning tavallud kunlari bo'lsa, bemalol Telegram manzilimizga tug'ilgan kun tabriklarini, fikr mulohazalaringizni yo'llashingiz mumkin. Biz esa ularni jonli efir orqali bevosita o'qib eshitirishga harakat qilamiz. Eslatib o'tamiz, sizning ishtirokingiz hiç kaçan itibordan chetda qolmaydi. Albatta, Latofatxon aytib o'tganidek, jonli efirda biz bilan jonli suhbatga kirishing deya aytib o'tamiz. Demak, Telegram manzilimiz o'z faoliyatini boshladi. Marhamat, fikr mulohazalar, tabriklar hammasini qabul qilamiz va o'z egalariga yetkazishga harakat qilamiz. Dastur avvalida esa go'zal bir tarona taqdim etsak yurtdoshlarimizga. Albatta, endi kayfiyatga hamohang tarzda bir sokin yoki chiroyli bir tarona maqsadga muvofiq bo'lar edi nazarimda. Albatta, marhamat, tinglab tomosha qiling. Bugun 25-yanvar sanasi haftaning seshanba kuni va bugungi sanada dunyo tarixida o'ziga xos bir voqealiklar sodir bo'lgan. Xususan 25-yanvar sanasida o'zbek adabiyotida o'ziga xos iz qoldirgan adib, O'zbekiston xalq yozuvchisi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi O'lmas Umarbekov tavallud topgan. Adabiyotga, kitob mutolaasiga ixlosmand insonlar borki, ushbu adibning ijodiyotiga aslo befarq emas, xususan biz ham. Albatta. Demak, adabiyot muxlislarni shaxsan adib ijodiga befarq bo'lmagan teletomoshabinlarimizni ekran oldiga yaqinroq taklif etamiz, chunki biz ilk mehmonimiz bilan adib ijodi va hayoti borasida suhbatlashishni maqsad qilganmiz. Demak, mehmonimiz ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Saodat Otajonova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Kayfiyatlaringiz yaxshi. Erta tongni bir yaxshi kayfiyatda qarshi olgansiz. Ishonchimiz komil. Albatta, erta tongni men hamisha shukronalik bilan qarshi olaman. Shu uyg'onganimdan farzandlarimni sog'lomligi, o'zimni sog'lomligim, shu yurtimizni tinch ekanligi, sog'ligimiz, vatanimizning ravnaqini ko'rib, hamisha shukronalik aytib, yaxshi kayfiyatda uyg'onaman. Juda yaxshi. Bu juda go'zal fazilat, juda go'zal hislat. Shukronalik tuyg'usi bilan uyg'onish, shukronalik tuyg'usi bilan yashashni o'zi bir baxt nazarimda inson uchun. Va endi siz yosh adabiyotshunoslardan biri sifatida ushbu yo'nalishda ilmiy faoliyat va bir kasbiy faoliyat olib borayotgan inson sifatida bugun studiyamizga tashrif buyurdingiz va bir buyuk bir adiblarimizdan biri O'lmas Umarbekov ijodiyoti borasida siz bilan suhbatlashsak. Aynan adabiyot ixlosmand sifatida ham, adibni bir ijodiyotini kuzatib borayotgan bir kitobxon sifatida ham adibni faoliyatiga, hayotiga, ijodiga o'z fikrlaringizni bildirib o'tsangiz, endi O'lmas Umarbekovning asarlariga murojaat qilib, inson katta ma'naviy quvvat oladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu fikrga qanday qaraysiz? Juda qo'shilaman, chunki bu O'lmas Umarbekovning birinchi men tanishgan asari Fatima va Zuhra asarini o'qib qoldim. Bu asar dedektiv asar. Shu kitobni o'qib boshlagandan tugatganingni bilmay qolasan, chunki shu daraja qiziqarli voqealar izma-iz rivojlanib boradi. Va shuning uchun juda zeriktirmaydi insonni. O'lmas Umarbekov inson sifatida ham, adib sifatida ham, jamoat arbobi sifatida ham juda hurmatga loyiq inson. Uni ijodini, hayotini o'rgansang, juda hurmat oshadi bu adibga nisbatan. Chunki u juda yaxshi lavozimlarda, davlat arbobi sifatida masalan, O'zbekiston yoshlar uyushmasi raisi, madaniyat vaziri o'rinbosari, hattoki bosh vazir o'rinbosari lavozimida ishlagan bo'lishiga qaramasdan, u ijodini to'xtatmagan.
Ve juda ajoyib faoliyat olib borgan. Men juda sevaman bu adibni, yaxshi ko'raman. Hurmatim baland. Salomat bo'ling. Endi har bir ijodkorni o'ziga yarasha yo'li bo'ladi, yo'nalishi bo'ladi. O'lmas Umarbekov asarlari, umman ijodiy faoliyatining o'ziga xos jihatlari qaysilarini aytib bera olasiz? Bilasizmi, O'lmas Umarbekov adabiyot sahnasiga o'tli chaqmoq bo'lib kirib kelib, shu qish quyoshidek erta so'ngan adib sifatida tasvirlanadi. Ya'ni bu inson yarim asrdan ko'proq, ya'ni 60 yil umri davomida juda katta meros qoldirib ulgurgan. Xususan hikoyalarni olamizmi, romanlarni olamizmi, masalan, Qiyomat Qars hikoyasi o'zining davrida juda mashhur bo'lib, spektakl sifatida sahnaga qo'yilgan, xabaringiz bor. Bu spektakl orqali Shukur Burxonov o'zining mashhurlik cho'qqisiga ham erishgan. Adibning yana ko'plab asarlari, masalan, kinosenariy ham yozishga ulgurgan adib. Keyin uning yana bitta asari meni juda lol qoldiradi. Umrining oxirida qizimga maktub asari bor. Ya'ni hayotdan olgan tajribalari, xulosalari qizga vasiyatnoma sifatida yozilgan. Bu asarni o'qib barchamiz juda katta ma'naviy meros olamiz. Shaxsan shu qizlarimiz uchun, o'zbek ayollar, opa-singillar uchun bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan, singil bolag'i bo'lmaydi qizimga maktublar. Men ham sevib, mutolaa qilganman, o'qib chiqqanman. Juda joy fikrlarni keltirgan bu asarida. Ko'pchilik bilan suhbatlashganimizda, aynan shu kitobxonlar bilan suhbatlashganimizda, qaysi asarlarni bir sevib mutolaa qilasiz degan fikrlarni bildirganimizda, bir qator nima deydi, bir o'ziga xos asarlarni ta'kidlab o'tishadi, shularning orasida odam bo'lish qiyin asarni sevib mutolaa qilaman O'lmas Umarbekovni degan fikrlarni eshitamiz. Aynan mana shu kitobxonlar tomonidan e'tirof etilayotgan bu fikr nazarimda O'lmas Umarbekov ijodiyotiga bildirilayotgan bir baho desak ham bo'ladi. Albatta. Men o'zim ham yangi ish faoliyatimni boshlaganimda, o'qituvchi sifatida boshlaganimda shu o'qituvchilarning ko'pchiligi, hamkasblarim ko'pchiligi shu asar haqida fikrlarini bildirayotganini, shu asarni o'qiyapman, juda ajoyib asar ekan deb fikr bildirayotganini juda ko'p eshitganman. O'zim ham bu asar bilan tanishib, bunga guvohi bo'lganman. Har bir kitobxonga, har bir insonga bu asarni o'qishni tavsiya qilgan bo'lardim. Mutolaa qilish kerak bo'lgan asarlar juda ham ko'p. Insonni ezgulikka, yaxshilikka, ma'naviyatga, ma'rifatga chorlaydigan asarlar juda ham ko'p. Albatta, bu asarlarni O'lmas Umarbekov umri davomida ijod qilib, mana shu kitobxonlar e'tiboriga taqdim qilgan desak va insoniyatni ezgulikka chorlagan desak adashmagan bo'lamiz. Adib asosan jamiyatdagi muammoli vaziyatlar, salbiy ruhdagi qahramonlar orqali voqealarda keskinlikni kuchaytirishga harakat qilgan va erishgan. U yozgan o'nlab qissa va hikoyalarda ana shunday kuchli to'qnashuvlarni ham kuzatishimiz mumkin. Voqealar to'qnashuvi rostdan ham. To'g'ri, xususan shu Fatima va Zuhra asarida ham shu mustaqillikdan oldingi yildagi, demak, jinoiy guruhlarning kirdikorlari, ularning yomon ishlari fosh qilib tashlangan. Bu asardagi, masalan, Rais Sultonov shu davrdagi yaxshi mehribon obraz tashqi tarafdan qaraganingizda, lekin uning ichki kirdikorlari, jinoyatlarini jamiyat bilmaydi. O'shani Mayor Aliyev qahramoni asarni oxirida ochib tashlaydi va bu juda qiziqarli tarzda ro'y beradi. Endi aynan Fatima va Zuhra asarini shaxsan o'zim ham katta qiziqish bilan, hatto takror-takror qayta-qayta o'qib chiqqanman. Endi bu asar roman sifatida shu adib vafot etganidan so'ng nashrga chiqadi. To'g'rimi? Va shu nashr yuzini ko'rgandan so'ng kitob shu asar asosida teatrda katta bir spektakl sahnalashtirildi. Yana badiiy film, kinofilm suratga olindi. Shu daraja bir nima deydi, tomoshabinni olqishiga sazovor bo'ldiki, hali hanuzgacha bolaligimda ko'rganman. Mana shu spektaklni parchalari hali hamon ko'z oldimda. Sevib tomosha qilganmiz, qiziqish bilan tomosha qilganmiz. Ajoyib bir voqeliklarga ega bo'lgan asar. Ha, bu asar mustaqillikimizdan keyin 1994 yilda nashrdan chiqqan. Va hammamizga ma'lum, badiiy film, aktrisamiz Shahzoda, keyin Ulug'bek Qodirov ijrosida juda ajoyib mahorat bilan yana bitta katta spektakl Muqimiy nomidagi Davlat musiqali drama teatrida qo'yilgan, sahnalashtirilgan. Lekin asarni tanishsangiz, asar aynan spektakl yoki kinofilm bilan bir xil emas.
undagi xotima yakun sal boshqacharoq tarzda bo'ladi, lekin spektakl ham demak kino film ham juda ajoyib tarzda yaratilgan, lekin baribir men kitobxonga kitobni o'qishni tavsiya qilardim, chunki unda o'zgacha bir shukuh, o'zgacha bir ruh, o'zgacha bir ibrat olasiz. Dar haqiqat. Ko'pchilik asarlarda shunaqa spektakl bo'ladimi yoki kinofilm bo'lib sahnalashtiriladimi? Taqqoslaydigan bo'lsak, kitobdan biroz bir farq qiladi. Hatto voqelik jihatidan ham endi ijod insonlari, san'at insonlari bo'lgandan so'ng o'ziga xos bir jarayonlar ham yoritilishi mumkin va bugungi kunda ko'pchilik adiblarimiz shular qatorida O'lmas Umarbekovni ijodiyotini bardavomligini ta'minlash, yosh avlodga yetkazish masalasi ham undalan qo'yilgan va adiblarimizni o'zbek adabiyotimizda o'ziga xos iz qoldirgan insonlarning ijodi ham bardavomligi ta'minlanmoqda. Adiblar xiyobonini foydalanishga tashkil etilib foydalanishga topshirilishi, shular asosida ijod ahlini bir joyga jamlanishi, turli xil tanlovlar yoki bir uchrashuvlar o'tkazilishi ijodkorlar o'rtasida. Aynan mana shu jihatlar ham o'zbek adabiyotida iz qoldirayotgan adiblarimizni faoliyatini keyingi avlodga, kelgusi avlodga, o'sib kelayotgan yoshlarga bir ibrat sifatida ko'rsatish, tarixga muhrlashga xizmat qiladi. Albatta. Men O'lmas Umarbekovning asarini, Fatima va Zuhra asarini yosh kitobxonlik tanloviga qatnashish asnosida o'qiganman. Shu yosh kitobxonlar kitoblar ro'yxatida kiritilgan edi. Bu asarni yanada yaxshi, demak, jamoatchilikka tavsiya qilishga arziydigan ajoyib asarligini yana bitta isboti. Juda yaxshi. Va bugungi kunda o'zingiz ham adabiyotshunoslik bo'yicha faoliyat olib boryapsiz, ta'lim olyapsiz. Ta'lim olyapman. Magistraturani birinchi bosqichi talabasiman. Urganch davlat universiteti. Xudoga shukr. Shu yo'nalishda ijod qilib, xudo xohlasa, kelajakda shu O'lmas Umarbekovni merosini yana bir karra ochib berishga harakat qilaman. Endi mana shu adiblarimizni, bizga oltin meros qoldirgan ijodkorlarimizni hayotini, ijodini mukammal ravishda o'rganib, kelgusi avlodga yetkazish bu mana shunday siz kabi ustozlarni, o'qituvchilarni mas'uliyatli ham sharafli vazifasi desak xato bo'lmaydi. To'g'ri emasmi? Bunda albatta sizlardan katta izlanish, o'qish va yana o'qish va tinmasdan mehnat qilish talab etiladi. Chunki tarixni haqqoniy tarzda avlodga kelgusi avlodga yetkazish bu eng katta mas'uliyat hisoblanadi. Albatta va adiblarimizni ijodiyotini yana shu qirralarni aytishimiz mumkin. Ularda vatan mehri, vatan muhabbati mujassam bo'ladi va shu jihatlarni ham O'lmas Umarbekov o'zini qissalari, hikoyalarida yoritib berishga harakat qilgan. Saodatxon, endi aynan vatan mavzusidagi fikrlarimiz bizga Telegram manziliga kelgan she'rlar orqali davom etadi. Biz esa siz bilan xayrlashmoqchimiz. Samimiy suhbatda bo'lganingiz uchun, dasturimizda ishtirok etganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Sizga ham rahmat bu dasturga taklif qilganingiz uchun. Katta rahmat. Demak, Yassalom Xorazm musiqiy dam olish dasturini davom ettiramiz. İlk mehmon bilan suhbat jarayonlari chiroyli tarzda o'tdi degan umiddamiz. O'lmas Umarbekov hayoti, ijodi borasida, uning asarlari borasida fikr mulohaza almashdik va bu ham yurtdoshlarimizni, teletomoshabinlarimizni zukkorlikka chorlagan bo'lsa ne ajab. Albatta, endi boya aytib o'tganimdek, Telegram manzilimizga she'riy misralar kelgan. Har doimgidek muxlisimiz, har doim chiroyli misralari, she'rlari bilan bizni siylab turadigan, xursand qilib turadigan muxlislarimizdan biri Sattor Boltayev yana vatan tuprog'i mavzusida bizga she'r yo'llaganlar. Ushbu she'rni efir orqali o'qib eshittirishga harakat qilamiz. Juda yaxshi bo'lardi. Endi vatanimizni har qancha madh etsak kamlik qiladi. Shuning uchun mana shunday yurtda tug'ilganimizga shukrona bildirib ushbu she'riy satrlarni siz teletomoshabinlarimizga taqdim etamiz. Dunyoda tabarruk vatan tuprog'i, tabarruk beqiyos ona qarog'i, tilidir millatning gultoj yarog'i, tinchlikka da'vatdir o'zbek bayrog'i. Men seni o'g'lingman, qizingman vatan, yashayapmiz axil bir jonu bir tan. O'zbekiston onam, fido jonu tan, onalar allasi rivoj ilmu fan. Beshigim qoshida aytgansiz alla, haqliman kuylasam jo'shib baralla, so'rsalar yo vatan ona qay biri, bir nido shodon der jon qo'shib talla. Vataning bu ona, ona sajdagoh,
hech biridan kechmam, doim bo'l ogoh. Bu so'zdan ketsalar, unutsa nogoh, sen farzand emassan, vatan qiblagoh. Jannat ona oyog'i ostida demak. Ulg'ayib vatanga berasiz ko'mak, onadan tug'ilib erkin, emin xalq, naqadar ulug' baxt. Qutlug' bir ne'mat. Samar sado kelgin ona poyiga, shukrona vatanim bahor oyiga, farzandlar vorisdir, buyuk kelajak, ilmu hunar egasi vatan koriga. Sattor Boltayev ijodkorimizga mana shunday she'riy satrlar uchun alohida tashakkurimizni izhor qilamiz. Ijoddan hech ham to'xtamaymiz. Bizga e'tibor qaratayotgan ekansiz, biz bundan juda ham mamnunmiz va keyingi dasturlarimizda ham sizdan yangi ijod namunalarini kutib qolamiz. Albatta, va bizda zakovat viktorinasi vaqti bo'lib qoldi. Muxlislarimizni kuttirmasdan, qachon bir zakovat viktorinasi boshlanadi degan SMS'lar kelishiga sabab bo'lmasdan, Azamat Akimat Karimovni studiyamizga chorlasak. Juda yaxshi bo'lardi. Demak, marhamat, aziz mehmonimiz, mezbonga aylanib ulgurgan dasturimiz ishtirokchisi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Azamat. Assalomu alaykum Latofatxon. Assalomu alaykum Ikromjon. Marhamat, o'z joyingizni egallaysiz. Xayrli tong barchaga. Rahmat, sizga ham xayrli bo'lsin. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingizmi? Shukr, rahmat, yaxshi yetib keldik. Aha. Bugun ko'rinishingiz boshqacha. Kayfiyatingizdanmi? Ha, kayfiyatimiz a'lo darajada chunki xizmat safaridan keldik va xizmat safaridan juda ham ko'plab yaxshi yangiliklar olib keldik. O'sha taassurotlar boy bo'lgan. Taassurotlar o'sha yurtdoshlarimiz uchun ham juda ham ajoyib bir yangiliklar bor. Zakovat ixlosmandlari uchun juda ham katta bir yangiliklarimiz bor va bularni dastur davomida menimcha eslatib o'tamiz va agar ruxsat bersangizlar, bugungi asosiy ishimizni qilamiz, ya'ni savollarga o'tamiz. Marhamat. Har doimgidek bugun ham biz aziz tomoshabinlarimizga 3 ta savol yo'llagan tayyorlab kelganmiz va ularga javoblarni siz Telegram manzilimizga tezda jo'natasiz va albatta g'oliblarni taqdirlashni eslatib o'tamiz. Demak, tayyor bo'lsangizlar, birinchi savol. Samolyotlardagi shassilarni vazifasini bilasiz. Ular uchish va qo'nish paytida yordam beradi. Qolgan paytida esa samolyot konstruksiyasiga qarab yoki yig'ilib turadi yoki shunchaki osilib turadi. O'tgan asrda bir davlatda ayrim turdagi samolyotlarni ishlab chiqarishgan. Ushbu samolyotlarni shassilari samolyot havoga ko'tarilganidan keyin tashlab yuborilgan. Diqqat, savol: bu kabi samolyotlar qaysi davlatda ishlab chiqilgan? Vaqt ketdi. Bu birinchi savol edi. Endi ikkinchi savolga o'tamiz. Yapon an'analariga ko'ra sizni 1 yanvardan 2 yanvarga o'tar kechasida ko'radigan tushingiz butun yil davomida sizni nimalar kutayotganidan dalolat beradi ekan. Masalan, agar siz o'sha tunda Fudzi tog'ini yoki baqlajonlarni yoki lochin qushini tushingizda ko'rsangiz, yil bo'yi baxtli va farovon yashaysiz. Diqqat, savol: agar siz o'sha tunda, ya'ni 1 yanvardan 2 yanvarga o'tar kechasi tunida tushingizda zilzilani ko'rsangiz, sizni tez orada qanday voqea kutadi? Vaqt ketdi. Bu ikkinchi savol edi. Endi uchinchi savol. Uchinchi savol, sezib turganingizdek, zakovat sandiqchasi bilan bog'liq. Ikromjon, siz bilan ham bog'liq. Albatta. Demak, zakovat sandiqchasi. Savolni eshiting. Yevropalik sog'liqni saqlash tashkiloti mutaxassislari jamoat joylaridagi eng ko'p bakteriya va mikroblar yig'iladigan joylarni ro'yxatini tuzib chiqishdi. Ikkinchi o'rinni supermarket aravachalari tutqichlari egallagan. Chunki bilasiz, ushbu aravachalardan har kuni juda ham ko'plab insonlar foydalanadi va tabiiyki u yerda turli xil bakteriya va mikroblar yig'ilib qoladi. Mikrob va bakteriyalar uyasi sifatida 1 o'rinni sandiqchadagi qo'shtirnoq ichidagi jonzot egallagan. Diqqat, savol: sandiqchada nima bor? Mana aziz tomoshabinlar, 3 ta savolimiz yangrab o'tdi. Bizga javoblar kelishni boshladi. To'g'ri javoblarni yo'llang va bizni loyihamizni g'olibi bo'ling. Rahmat.
qoyil qolaman-da Azamat aka. Hali savollarni o'qib ulgurmadingiz, yakunlamadingiz, lekin allaqachon undan ortiq, mana hatto undan ham ortib ketdi. Teletomoshabinlarimiz allaqachon javoblarni yo'llashni boshlashdi. Qanday qilib bir vaqtni o'zida ham savolni tinglab, ham javob yozib, ham bir mushohada qilishga ulgurisharkan? Menimcha bizni ko'rsatuvimiz oilaviy ko'rsatuv, o'sha kimdir eshitib turib, kimdir javob yozsa kerak, menimcha boshqachasiga ulgurish kerak. Oilaviy kurashga kirishishar. Shunaqa, shunaqa. Albatta, mana shunday tezkor zukkot teletomoshabinlarimiz sog' bo'lsin deya dasturimizni davom ettiramiz. Zakovat savollar o'qib eshitirildi. Marhamat aziz yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar, tezda javoblarni yo'llang va g'olibga aylaning. Albatta, g'oliblarimizga sovg'alar bor. Albatta, endi biz dasturimizni lavhalar taqdimoti bilan davom ettirsak ham bo'ladi. Aynan ushbu lavhamiz opa-singillarimiz, ayollarimiz uchun, ya'ni ayollarimiz har doim go'zallikka intilishadi. Hatto bu borada alohida bir o'zlariga vaqt ajratib, bir ko'p mashg'ulotlarni o'tab, bir mukammal bo'lishga harakat qilishadi-da. Aynan shuning uchun ham ushbu lavhani hozirlaganmiz. Hamkasbimiz Gulmira Abdullayeva go'zallik sirlari borasida opa-singillarimiz uchun kerakli bo'lgan, zarur bo'lgan bir ma'lumotlarni jamlagan qiziqarli lavha tayyorlagan. Keling, shu lavhani efirga uzatamiz va keyin yana dasturimizni davom ettiramiz. Juda yaxshi, marhamat, birgalikda kuzatamiz. Ayolning jozibaligi ichki sifatlari bilan birgalikda parvarishlangan tashqi ko'rinishi bilan ham belgilanadi. Go'zal sochlari, kelishilgan qaddi-qomati, o'ziga rom qiluvchi nigohlari va albatta sof yoqimtoy yuzi bilan nozik xilqat egalari teri yoshligini uzaytirishni orzu qiladilar. Axir bu o'ziga bo'lgan ishonch va bahoni belgilab beradi. Sezganingizdek, hozir e'tiboringizga yuz parvarishi, ya'ni niqoblar bo'yicha ma'lumotlar berib o'tamiz. Bunda bizga kosmetologimiz Lobar Jumabayeva yaqindan yordam beradilar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hozir biz sizlarga barcha ayollarimizni qiynaydigan muammolar haqida to'liq ma'lumot berib o'taman va bu muammolarni hal qilish haqida uy sharoitidagi niqoblarni aytib o'taman. Niqoblardan foydalanish uchun eng avvalo yuzni to'g'ri tozalab olish kerak. Buning uchun har faslga alohida yuz tozalovchi vositalaringiz bo'lishi shart. Qish faslida barchaga maslahat qilgan bo'lardim molochka va toniklardan foydalanishni. Bu qizimizning yuzlari quruq, sabab hozir qish mavsumi bo'lganligi uchun hammaning yuzi qurishni boshlaydi. Men ularning yuziga chuqur namlantiruvchi niqoblar qo'yib beraman. Bundan oldin yuzlarini tozalab olaman va yuzni tozalashni diqqat bilan kuzatishingiz mumkin. Yuzni tozalashda hamisha tepaga yuzni tozalash kerak. Sabab yoshimiz kattalashgan sayin yuz pastga qarab osilishni boshlaydi. Kremlar bilan ishlagan paytda ham, niqoblar qilgan paytda ham albatta yuzni uy sharoitida mashqlar bilan tepaga kremlarni surtib singdirsak bo'ladi. Yuzlarini tozalab oldik. Endi yuzlari quruqligi uchun yuzini namlash kerak va buning uchun krem surtaman va yuzlarga apparat bilan massaj qilaman. Mana yuzni namlantiruvchi niqobimizni ham surtib bo'ldik. Bu niqobimiz nima uchun foydali? Bu niqobimiz yuzni oqartiradi, tiniqlashtiradi, ajinlarni hosil bo'lganda ularni tortishga yordam beradi. Yuzni chuqur lifting qilib beradi. Lifting degani yuz osilishini oldini oladi. Endi bu niqobimni effekt yana ham yaxshi bo'lishi uchun apparat yordamida massaj qilaman. Bu apparatim inson salomatligiga, insonning yuziga umuman zararsiz, bezarar hisoblanadi.
massajni tepaga qarab qilish kerak, sabab massaj yuz osilishini oldini oladi, qon aylanishi yaxshilashadi, yuzdagi juda ko'p muammolarni yo'q qilishga yordam beradi. Massaj ham qilib bo'ldik. Endi yuzlarini bu niqobdan tozalab olamiz va yuzni yanada chuqur namlash uchun yuzda 6 soat davomida turadigan niqob qo'yib beraman. Yuzlarini tozalab oldik. Endi yuzlariga yuzni chuqur namlantiruvchi niqobni surtamiz va bu niqob yuzda 6 soat davomida turishi kerak. Ko'pchilik menga qishda qanday uy sharoitida maskalar qilsak bo'ladi deb murojaat qilishadi. Yuzni quruqligidan aziyat chekayapmiz deyishadi. Buning uchun biz har kuni 3 mahaldan yuzimizga namlantiruvchi, oziqlantiruvchi kremlarni juda ham ko'proq surishimiz kerak. Sabab yuzimiz qish faslida oziq moddalarga, vitaminlarga juda ham muhtoj bo'ladi. Shuning uchun 2 hissa ko'proq yuzga e'tibor berishimiz kerak. Bu qizning yuziga 2-chi kremimizni ham surtib bo'ldik. Bu krem yuzni juda ham chuqur namlantirib, oziqlantirib, jilolantirib beradi. Endi 3-chi niqobimni surtaman. U niqob ham yuzda turishi kerak. 6 soat davomida turishi kerak. Bu niqob yuzni oqartiradi, tiniqlashtiradi, ajinlarni yoyib beradi. Hozir uni ham surtib ko'rsataman. Ko'pchilik balog'at yoshidagi yigit-qizlarimiz yuzlaridagi husnbuzarlardan aziyat chekishadi. Husnbuzarni davolashning yo'llari juda ham ko'p. Uy sharoitida eng oddiy osoni bu ko'proq suv. Organizm juda ham ko'proq suv talab qiladi. Kuniga o'z vaznimizga qarab 2,5 litrdan 3,5 litrgacha suv iste'mol qilsak, yuzdagi husnbuzarlar ham asta-sekin kichrayishni boshlaydi. Va eng asosiysi to'g'ri ovqatlanish. Balog'at yoshidagilar vaqtida suv ichishmaydi va har xil yog'li ovqatlar iste'mol qilganliklari sabab yuziga ko'p toshmalar chiqadi. Bu toshmalarni aslo qo'lda siqish mumkin emas. Ulardan qolgan chuqurchalarni ketqazish juda qiyin bo'ladi. Agar teringiz muammoli bo'lsa, ya'ni unda turli xil toshma, husnbuzarlar yoki qora nuqtalar bo'lsa, makiyaj qilayotganingizda yoki yuzingizga vositalarni surayotganingizda turli xil bo'yash cho'tkalaridan va shunga o'xshash narsalardan foydalanmang. Nima uchun deysizmi? Chunki bunday toshma va yaralar infeksiyaning o'chog'i bo'lib, shu zararlar barchasi ana shu vositalarga o'xshash narsalarga o'rnashib oladi. Shuning uchun ham barcha pardoz vositalarni antiseptik bilan tozalab turish kerak. Bu kremimizni ham surtib bo'ldik. Endi bu kremni 1-2 daqiqa yuzga singishini kutib turamiz va oxirida ishlatadigan kremim yuzni ko'chadagi sovuq havodan, shamoldan, changdan himoya qilib beradi. Shuni yuzlariga surtib beraman. Qora nuqtalar asosan yuzning burun qismida va bo'yin sohalarimizda kuzatiladi. Ulardan qanday qilib xalos bo'lish mumkin? Yuzdagi qora nuqtalar nima sababdan paydo bo'ladi? Uni qanday davolash mumkin? Bunday savollar ko'p qizlarimizni qiynaydi. Shu kabi savollarga qisqacha javob keltirib o'tamiz. Qora nuqtaning ikkinchi nomi bu komedon. Yuzdagi pardozni tozalamasangiz, undagi asoratlar qora nuqtaga aylanishi mumkin ekan.
Ko'pincha o'smirlar qora nuqtalar paydo bo'lishiga ko'proq moyil bo'lishadi. Buning birinchi sababi yuz terisiga chang tushishi hisoblanadi. Ikkinchi sababi esa noto'g'ri ovqatlanish. Masalan, achchiq taomlar, sho'r va yog'li taomlar me'yorida iste'mol qilinsa, nafaqat sog'lom bo'lasiz, balki yuzingiz ham tiniq, chiroyli bo'lishga zamin yaratasiz. Demak, to'g'ri ovqatlanishga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Qora nuqtalarni uy sharoitida yo'qotishning iloji bor. Buning uchun oldin yuzingizni yaxshilab yuvib, tozalab olish lozim. So'ng suvni qaynatib oling va unga tabiiy o'tlardan, misol uchun moychechak soling. Tayyor bo'lgan qaynatma bug'iga yuzingizni tutib turing. Bu sizning yuzingizdagi qora nuqtalarni ketkazishga yordam beradi. Ko'pchilik ayollarimizni qiynaydigan yana bitta muammo bor. Bu yuzdagi katta-katta dog'lar hisoblanadi. Dog'lar bilan asosan qish mavsumida ishlagan ma'qul. Sabab qishda dog'lar juda ham ocharishni boshlaydi. Men uy sharoitida dog'lar bilan zo'r kurashadigan oddiy maska aytib o'taman. Buning uchun hammaning uyida topiladigan maydalangan qahva, shakar va hamma aptekalarda bo'ladigan zaytun yog'i kerak bo'ladi. Bizga bir qoshiq maydalangan qahva va 2 choy qoshiq shakar hamda 1 choy qoshiq zaytun yog'i kerak bo'ladi. Bu uchala mahsulotni yaxshilab aralashtiramiz. Quyuq massa hosil bo'lguncha aralashtirib, tozalangan yuzga surtamiz va 5-10 daqiqa davomida kutamiz. Dog'lar bor joyga ko'proq surtsak bo'ladi. 5 daqiqa o'tgandan keyin yuzimizni iliq suv yordamida chayib olamiz hamda yuzni chuqur namlantiruvchi kremlarni surtib qo'yamiz. Bu niqobimizni uy sharoitida haftada 1 marta qo'llash mumkin. Yoz faslida qo'llashni umuman tavsiya qilmayman. Mana niqobimizni ham yakunlab oldik. Men tavsiya qilgan uy sharoitidagi barcha niqoblardan foydalanib ko'rasiz degan umiddaman va bu niqoblar orqali yuzingizdagi muammolar hal bo'lsa, juda ham xursand bo'lardim. Aziz opa-singillarimiz, sizlarga sog'lik, salomatlik va tugalmas go'zallik tilab qolaman. Asosiysi, yuz uchun qilinadigan har qanday muolaja va niqoblar mutaxassis maslahati bilan qilinishi lozim. Go'zallik hayotingizni bezasin, aziz opa-singillar. O'ylaymizki, yuqoridagi lavhadan opa-singillarimiz o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni, tavsiyalarni olishdi va mana shunday go'zal bo'lish uchun yana ham harakat qilib oila a'zolarini, yaqinlarini xursand qilishadi. Chunki go'zallik insonning kayfiyatini ko'taradi, go'zallik dunyoni qutqaradi deya bejizga aytishmagan. Va go'zal lahzalar ila Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturini davom ettiramiz. Bizda yana mehmonlar bor, ya'ni shijoatli, intiluvchan, iqtidorli yoshlarimiz bugun studiyamizga tashrif buyurishgan. Suhbatdoshlarimiz kelajak liderlari klubi a'zolari Oltinoy Hayitboy va hamda Go'zalxon Shonazar va bo'lishadi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshi yetib keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Bu mehmonlarimizda ham kayfiyat yaxshi. Bugun dasturimiz ishtirokchilari bir yaxshi kayfiyatda bir tashrif buyurishyapti. E'tibor qilyapsizmi? Albatta. Har doim shunday bo'lsin. Endi Go'zalxon, Oltinoyxon, 2021-yilning oktyabr oyida Xitoy Xalq Respublikasining Chjinsidzyan provinsiyasi erkin savdoni rivojlantirish kengashi tomonidan tashkil etilgan seminar ishtirokchisi bo'ldingiz va aynan mana shu seminarda ishtirok etganingiz uchun kuni kecha sertifikat sohibiga ham aylandingiz. Keling, ushbu seminar tafsilotlari borasida suhbatlashsak, aynan seminar qanday maqsadda tashkil etildi? Aslida bu seminar nomidan kelib ko'rinib turganidek, rivojlanayotgan davlatlarda inson resurslarini rivojlantirishga qaratilgan shu yo'nalishdan kelib chiqqan holda bizga kerakli bilim, tajriba, ko'nikmalarni bera oldi deb o'ylayman. Asosan Xitoy tilida va ingliz tillarida olib borildi dars. Xitoy tilida bo'lsa ham ingliz tili tarjimasi orqali darslarni eshitib, tinglab, qatnashib bordik. Va oxirida maxsus test topshirdik o'tilgan narsalardan. Shu maqsadi bilamizki, Xitoy har tomonlama
birinchi o'rinda turadi dunyoda. O'shaning uchun ham rivojlangan davlatlar qatorida. Shuning uchun ham aynan Xitoydagi inson resurslari qanday shakllangan, qanday qilib mana shu yuqori cho'qqilarga erishib kelayotganligini biz mana shu seminar orqali o'rgana oldik. Uni maqsadi ham shu edi. Ya'ni o'zidagi taraqqiyot strategiyasini yoki taraqqiyot yo'lini boshqa davlatlarga o'rgatish. Namuna sifatida ko'rsatib bera olish. Aynan seminar ishtirokchilariga qanday talablar qo'yilgan edi? Talablar albatta chet tilini bilish. Bilamiz, o'zbek til faqatgina o'zbek tilini bilish orqali hozir qiyin bo'lib qoldi ko'p narsalarga erishish. Shuning uchun o'rgansak dunyo eshiklari ochiladi. Xuddi shunday, ingliz tilini bilish talab qilindi va keyin o'zi butun jahondan turli yoshlar qatnashdi. Turli yoshlar davlat tashkilotchilari O'zbekistondan esa maxsus kelajak liderlari klubi a'zolari ushbu seminarda ishtirok qilib borishdi. Sizlar bilan birga yana necha nafar yoshlarimiz bu seminarda ishtirok etishdi? 100 dan ortiq edi. Shaxsan O'zbekiston bo'yicha 12 ta viloyatimizdan, poytaxtimiz va Qoraqalpog'iston Respublikasidan 50 ga yaqin boshqa davlatlardan yana shuncha nafar davlat tashkilotchilari qatnashdi. Jami 100 nafardan ortdi. Juda yaxshi. Endi 10 kundan ortiq muddat davomida bo'lib o'tdi mashg'ulotlar, seminarlar. Demak, ishtirok etdingiz va jarayonlardan taassurotlar ham katta bo'lsa kerak. Qanday bilim, ko'nikma, tajriba yoki taassurot oldingiz? Marhamat, Oltinaxon. Albatta jamiyatda inson resurslarini bilan bog'liq holda ko'p narsalarni o'zgartirish, o'sha narsa bilan bog'liq muammolarga asosli yechimlar topish hozirgi kunda dolzarb muammo, ayniqsa O'zbekistonda. Shunga ko'ra biz o'zimizga qaysidir ma'noda zarur bilimlar ola bildik va eng qiziqarli joyi ushbu seminarda qatnashishdan keyin bizda shunday istak paydo bo'ldi, xitoy tilini o'rganish. To'g'ri, bir qancha qiyin ko'rinadi chetdan qaraganda, o'zimizga ham shunday, lekin ushbu seminardan keyin biz qandaydir ma'noda o'zimizga maqsad qilib qo'ydikki, xitoy tilini o'rganish baribir kerak ekan. Albatta, Xitoy Xalq Respublikasini taraqqiyot strategiyasini, hayot yo'lini, turmush tarzini, har jabhada bir uni bir yuksak pog'onaga ko'tarib turadigan jihatlarni o'rganish uchun albatta xitoy tilini mukammal bilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Yanada bir qulaylik yaratadi yoshlar uchun. To'g'rimi? Bundan tashqari menga motivatsiya bergan narsasi biz kun davomida 2 mahal seminar o'tdik va mana shu 2 mahalda ham 6 soatdan ortiq davom etdi. Qaysi jihatdan menga motivatsiya bera oldi? Bizaga bilim berayotgan, dars berayotgan o'qituvchilar, tarjima bilan shug'ullanayotgan tarjimonlar ham umuman charchash nimaligini bilishmadi-da. Juda ham hayron qoldim. Biz masalan, kunning yarmida darsda bo'lamiz. Keyin dars tugagandan keyin baribir charchash hissi bo'ladi, lekin ularda men bu narsani umuman ko'rmadim. Shijoatli, g'ayratli albatta insonga insonga kuch berdi. Faqat bir ilmiy jihatdan bir nima deydi, tushuncha olgansizlar, balki bir insonga zarur bo'ladigan jihatlar borasida ham motivatsiya olgansizlar, taassurot olgansizlar. Endi bu o'rganganlarni amaliyotga ham tatbiq qilish kerak, to'g'rimi? O'rgangan yaxshi, o'rgangan narsangizni, bilimingizni amalda qo'llay bilsangiz undan ham yaxshi. Xo'sh, mana shu seminarda o'rgangan narsalaringizni amaliyotga qo'llash borasida qanday reja, maqsadlar qilgansizlar? O'zi umuman bu seminardan keyin ushbu seminarda o'rgangan bilimlarimiz, olgan ko'nikmalarimizni bahs munozara qilib bir oldimizga shunday maqsadlar qo'yib oldik. Umuman u seminardan keyin emas, o'zi biz tez-tez yig'ilib o'zimiz maqsadlarimiz, qilmoqchi bo'lgan ishlarimiz haqida tez-tez suhbatlashib turamiz. Lekin o'ylaymanki, rejalashtirilgan narsalarni oldindan aytish emas, balki uni natijasi bilan ko'rsatgan afzalroq deb bilaman. Shuning uchun xalqimiz, yurtdoshlarimiz albatta qilgan ishlarimizdan, bizni jamoatchilik ishlarimizdan albatta kelajak liderlari nimalarga qodir ekanini albatta bilib borishadi. Bugun nazariyadan ko'ra amaliyot
ko'pchilikni qiziqtiradi. Amaliyotga qarab turib baho berishadi faoliyatga. Siz ham shu fikrdamisiz? Albatta, shu fikrdaman. Hozir faqat gap-gap bo'lib ketgan emas, balki keyinchalik mana kelajak liderlari bu ishni qildi deb amaliy ko'rsatgan paytda albatta kelajak liderlarining shijoati, ularning bilimiga qandaydir ma'noda yaxshi gaplar eshitish unda yoqimliroq bo'lsa kerak. Kelajak liderlari mamlakatimizda ilk bora tashkillashtirilgan zaxira kadrlari ro'yxatiga kiritilganligi ushbu liderlardan bu klubga a'zo bo'lgan nima deydi yoshlarimizdan yanada ko'proq bilimga ega bo'lishni, salohiyatli bo'lishni talab qiladi. Eng asosiysi ularga bildirilgan ishonchga nisbatan mas'uliyat hissi yuqori bo'lishi kerak. To'g'rimi go'zalxon? Albatta. Fikrlaringizga qo'shilaman. Shuning uchun ham biz iloji boricha doimiy ravishda faol bo'lishga, muammolarni izlab topishga, masalan, har bir sohada o'ziga yarasha muammolar bo'ladi va mana shu sohalarga yarasha yechimlar topishga, yechimlarni, takliflarni ishlab chiqib, ularni amaliyotda qo'llashda bizga yordam, amaliy yordam bo'yi aytib o'tganingizdek, faqatgina taklif, yechimlar, takliflarni ishlab chiqmasa, amalda ularni bajarishga ham yordam berib kelmoqdamiz va bundan keyin ham mana shu jarayonni to'xtatmaymiz degan umiddaman. Endi seminar kelajak liderlari klubini bir nima deydi, kichkina bir faoliyati. Bundan tashqari boshqa yo'nalishlarda ham tashabbus ko'rsatyapsizlar, yutuqlarga erishyapsizlar. Shular haqida ham. Yana qaysi yo'nalishlarda bir faoliyatni yo'lga qo'ygansizlar? Go'zalxon, fikrlaringiz bo'lsa marhamat. Bilamizki, yaqinda yoshlar forumi bo'ldi, butun respublika bo'yicha. Mana shu paytda bizni jamoadoshlarimiz, ya'ni Xorazm viloyat kelajak klubi liderlari Toshkentga borishdi va forumda ishtirok etib, o'zlarini bitta muammoga nisbatan ishlab chiqqan loyihasi asosida sovrinni qo'lga kiritishdi. Xudo xohlasa, mana shu loyihani yanada rivojlantirib, o'zining natijalarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, biz yana yutuqlarni, natijalarni kutishimiz mumkin, samaradorlarni albatta. Ha. Bugungi kunda faoliyat endi qayerda bo'lyapti? Aynidamda biz ikkalamiz ham talabalarmiz, shuning uchun onlayn darslar boshlangani sababli hozir albatta darslarimiz bilan mashg'ulmiz va shuningdek kelajak liderlarining darslarida ham qatnashib boryapmiz. Yana shuni ham alohida qo'shib o'tishim kerak. Hozir kelajak liderlari klubi a'zolari uchun ingliz til darslarini yo'lga qo'yganmiz. Haftada bir marta uchrashgan paytimizda ular bilan ingliz tilini ham shug'ullanib boryapmiz. Kelajak liderlari klubi a'zolarining ishlariga, yoshlarimizning faoliyatiga faqatgina omad tilab qolamiz va mana shunda yutuqlar, muvaffaqiyatlar bardavom bo'lsin deya niyat bildiramiz. Endi turli yo'nalishlarda ta'lim olyapsizlar, bilim olyapsizlar va malaka mustahkamlayapsizlar. Endi kelajakda kelajak liderlaridan qanday insonlar yetishib chiqishini biz umid qilamiz. Mana shu savolingizga to'liq javob berish uchun bitta hozirgi jarayonni aytib o'tsam, bilamizki, onlayn darslar ketyapti. Shu bilan bir qatorda bizga 24-fevralga qadar ta'til berildi. Ya'ni onlayn tarzda bo'lganligi uchun darsimiz shundan kelib chiqqan holda biz aynan kelajak liderlari klubini talabalar talaba yoshlariga shunaqa loyiha qildik. O'zlari qiziqqan sohalarida amaliyot dasturini o'tash uchun shaxsan men turizm bo'limini tanladim. Shu yerda amaliyot o'tab ko'raman. Agarda ish faoliyati menga ma'qul bo'lsa, o'zimni kelajagimni shu yerda ko'ra olsam, turizm sohasidan ketishim mumkin. Demak, hozir talabalar turli sohalarda o'zlarini amaliyot dasturlarini o'tashadi va shundan bilishimiz mumkin, turli xil sohalarda nafaqat turizm, balki inson resurslari yoki bo'lmasam adliya boshqarmasida shunga o'xshagan sohalarda biz albatta o'z o'rnimizga ega bo'lamiz. Juda yaxshi. Endi kelajakdagi maqsad, rejalar, umumiy xulosaviy bir fikrlarni bildirib o'tasiz. Altinaxon, marhamat. Kelajakda albatta oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz katta. Avvalambor o'zimiz yashab turgan mana shu tuproq, mana shu zamin, jamiyat uchun qaysidir ma'noda o'zimizni oz bo'lsa ham hissamizni qo'shish, uni rivojiga o'zlarimizni
faoliyatimiz orqali yaxshilashga, rivojlantirishga yordam berish bosh maqsadimiz. Va sizdan kutilayotgan maqsad ham, umid ham mana shunda. İshonamizki, mana shu ishonchni oqlaysizlar, davlatimiz, hukumatimiz, ayniqsa xalqimiz sizga katta ishonch bilan qarayapti, intilyapti va shunga yarasha bir samarali faoliyat, samarali natijalarni ko'rsatasiz degan umiddamiz. Dasturimizda ishtirok uchun, suhbat uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga ham rahmat. Kelgusidagi o'qish boshlaringizga faqatgina omad tilab qolamiz. Salomat bo'linglar deymiz. Bizda Telegram azalimizga tabriklar kelgan. Ayni damda mana shu tabriklarni o'qib eshittirsak ekran. Juda yaxshi bo'lardi. Demak, Guli Erkinova ismli yurtdoshimiz bizga tabrik yo'llaganlar. Doimiy teletomoshabinlarimizdan biri. Doimiy muxlislarimizdan. Assalomu alaykum. Xorazm TV ijodkorlari, bugun ustozimiz bizning zakovatga kirib kelishimizga jamoamiz bilan zakovatning respublika bosqichida faol qatnashishimizga sababchi bo'lgan inson Bog'ibek aka Ashirovning tug'ilgan kunlari. Ustozimizga uzoq umr, baxt, saodat, tuganmas sog'lik va boylik tilaymiz. Martabalari bundan-da ulug' bo'lsin deb zakovatchi o'quvchilardan tashkil topgan Al-Xorazmiy jamoasi. Demak, ustozni biz ham bugungi tavallud kunlari bilan chin qalbdan muborakbod etamiz. Mana shunday yoshlarimizni qo'llab-quvvatlab, yoshlarimizni bilimli qilishda hech qachon charchamasinlar deya tilak bildiramiz. Endi tabriknoma asar lavhasi ostida ajoyib tabrik kelgan bizga. Rejissyorimiz Sardorbek Machonov tomonidan yo'llangan ushbu tabrikni ijozatingiz bilan o'qib eshittiraman. Qadirdonim, Xorazmning erka va sulu qizi, qalb olamida go'zal tuyg'ular, otashin hislar tug'yon urib turgan qalamkash Do'rmon ijodkorlar klubining faol a'zosi admini Mahbira Kerimova. Sizni tavallud ayyomingiz bilan chin yuragimdan tabriklayman. Eng yaxshi tilaklarim sizga armug'on, uzoq umr ko'ring. Hayotda va ijodda katta yutuqlarga erishib, millatning asl farzandi bo'lib yurishingizni tilayman. Sizga qadimiy Xorazm tuprog'idan yetishib chiqqan Beruniy, Pahlavon Mahmud, Zamaxshariy, Najmiddin Kubro, Ogahiy kabi buyuk bobolarimizning ruhi yor bo'lsin degan chiroyli tabrik so'zlarini yo'llaganlar. Mahbira Karimovani, ajoyib ijodkorimizni biz ham tavallud kuni bilan chin qalbdan muborakbod etamiz. 25-yanvar sanasida tavallud topgan har bir yurtdoshimizga alohida cheksiz hurmatimizni, tabriklarimizni yetkazib qolamiz. Eng asosiysi, hamisha sog' va salomat bo'ling deymiz. Biz tug'ilgan kun uchun eng yaxshi sovg'a chiroyli tabrik nazarimda. Sovg'adan ko'ra ko'proq biz yaqinlarimizdan chiroyli tabriklarni kutamiz va shu asosda bugun qadrdonlarimizdan, teletomoshabinlarimizdan chiroyli tabriklarni ham yetkazib qo'yapmiz. Azamat aka, bizda zakovat viktorinasi javoblarini e'lon qilish fursati bo'ldimi? Ha, albatta. Vaqtimiz bo'ldi. 3 ta savolga ham javoblar keldi, juda ham ko'plab javoblar keldi. Javoblar keldi, lekin to'g'ri javob bormi orasida? 3 talasi ham to'g'ri javob kelgan. Kelgan. Juda yaxshi. Endi shu o'rinda tabrikni davom qildirsam, Bog'ibek Ashirov, bu bizni Zakovat intellektual klubimiz bor. Yangi bozor tumani koordinatori sanaladi. Ushbu ukamiz, do'stimiz, o'sha birgalikda faoliyat yuritamiz. Ushbu Bog'ibek Ashirovga ham o'z minnatdorchiligimizni va tabrikimizni yetkazib qo'yamiz. Endi esa bizni bugungi savollarimizga qaytamiz. Demak, birinchi savol. Samolyotlardagi shassilarni vazifasini bilasiz. Ular uchish va qo'nish paytida yordam beradi. Qolgan paytida esa yig'ilib yoki shunchaki osilib turadi. O'tgan asrda bir davlatda ayrim turdagi samolyotlarni ishlab chiqarishgan. Ushbu samolyotlarni shassilari samolyot havoga ko'tarilgandan keyin tashlab yuborilgan. Diqqat savol, bu kabi samolyotlar qaysi davlatda ishlab chiqilgan degan savol edi. Demak, to'g'ri javobni eshitamiz. Sezib turganingizdek, samolyot uchganidan keyin shassilari kerak bo'lmay qoladi. Bunday samolyotlar qaytib yerga qo'nmasligi kerak. Balki harbiy obyektlar yoki harbiy texnikalar ustiga qulashi kerak bo'ladi. Bu samolyotlar 2. Jahon urushi paytida kamikadzelar uchun ishlab chiqilgan. Ya'ni kamikadzelar bor, bular o'zlarini o'sha samolyotlar bilan birga qurbon qilishadi. Bu davlat esa Yaponiya edi. Yaponiyada shunaqa kamikadzelar bor, ya'ni o'z joniga shunaqa qasd qilib ham dushman obyektlarini yo'q qilishga mo'ljallangan. Kamikadzelar uchun ishlab chiqilgan davlat Yaponiya edi. Demak, ushbu savolga birinchilardan bo'lib Shahzodbek Qalandarov ismli muxlisimiz to'g'ri javob yuborganlar. Endi ikkinchi savol,
Yapon ananalarga göre sizni 1 yanvardan 2 yanvarga öter keçesinde köredigen düşüngiz, bütün yıl devamında sizni nimeler kütüketkeniden dalalet beredin. Mesela, eğer siz düşüngizde Fuzi tağını, baklacanlarını ya ki laçın kuşunu görseniz, yıl boyu baxtlı ve faravan yaşaysınız. Savol, eğer sizni düşüngizde zilzile sadır bolsa, tez arada sizni nime kütmakta? Doğru cevap, siz eğer düşüngizde zilzile sadır bolsa, tez arada yaşayış cayınızını özgertirəsiz. Tabii ki zilzile bolgandan ki sizni uyingiz yıkıladı ve başka yenge bir uyga köçüşünüzge doğru keledi. Kızıqalı sual, kızıqalı cevap hakikatta. Demek bu savalımızga Abbas isimli tamaşa beynimiz uydan köçüş deyip doğru cevap bir yolla gelirler. Demek uşbu muhlisimizni tebrikliyimiz ve oylayımız ki muhlisimiz buna kadar tuş görmegen. Görmesin ham. Görmesin ham. Üçüncü saval. Demek Zakio sandıkçası bilen bağlı saval idi. Evropalik Sağlıklı Saklaş Teşkilatı mutaxassislari cemaat joylaridagi en köp bakteriya ve mikroplar yığıladigen joylarını ro'yxatini tuzup çıkışken. İkinci oranını supermarket aravachalari tutkışları egallagan. Çünkü bilasiz ushbu aravachalardan judayam köpçilik faydalanadı. Mikrop ve bakteriyalar uyası sifatida birinci oranını sandıkçadagi koşturnak içidagi jonzot egallagan. Dikkat savol, sandıkçada nima bor? Nima bor? Nima bor? Tahmin qilib ko'ring. Ikromjonga mikroblar uyasini olib keldik bugun. Chunki menda so'rayapti-da, nima bor? Agar xavfliroq bo'lsa, siz ocha qolasiz, ola qoling demoqchi-da. Endi bu jonzot degan yo'q, qo'rqitib shekilli bu qo'shtirnoq ichida jonzot, bu haqiqiy jonzot emas. Bilaman sizni mushuklardan qo'rqadigan odatingiz bor. Yo'q, hech qanday, hech qanday qo'rqmaymiz. Menda taxmin bor-da, shuning uchun latofatga yuzlandim. Bizda bormi taxmin? Taxmin bor. Ayting. Sichqoncha bo'lishi mumkin? Ya, kompyuter sichqonchasi. Jonzot, jonzot deganingiz uchun ayting. Menda ham shu taxmin bor edi. Bugun fikrimiz bir joydan chiqdi. Ehtiyot bo'ling, qo'lingizni tishlab olmasin. Latofatxon. Bu safar fikrimiz bir joydan chiqdi. Bu kompyuter sichqonchasi edi. Bilasiz, juda ham ko'plab internet kafe va o'yin klublarida turli xil bolalar yoki bo'lmasa o'smirlar borib o'ynashadi, juda ham ko'p muloqotda bo'lishadi va albatta bunga sichqonchani menimcha tozalash ko'pchilikni xayoliga ham kelmaydi va albatta shu mikrob va bakteriyalar o'rnashib qoladi va bu birinchi o'rinni egallagani bejiz emas. Bu savolimizga, ya'ni kompyuter sichqonchasi degan savolimizga Alibek ismli tomoshabinimiz to'g'ri javob yollagan. Juda ham ko'plab to'g'ri javoblar kelgan. Endi birinchilardan bo'lib Alibek yollagani uchun ushbu tomoshabinimizni ham tabriklab qo'yamiz. Tabriklaymiz. Qiziqarli savollar, jarayonlar uchun sizga ham minnatdorchilik bildiramiz. O'ylaymizki, yana bir bor eslatma sifatida ham tayyorlangan ushbu savollar, ya'ni jamoat joylarida bo'lganimizda albatta foydalanayotgan jihozlarimizda karantin qoidalariga rioya qilish, tozalikka rioya qilish kabi alohida diqqatli bo'lishni, shaxsiy gigiyenaga bir rioya qilishni yana bir bor eslatadigan savollar bo'lgan. Albatta, o'zi biz efir uchun savollar tayyorlaganda bu maxsus tayyorlaymiz, ya'ni qanaqadir bir foydali tomoni yoki bo'lmasa dolzarbli yoki bo'lmasa qanaqadir bir ma'naviy yoki shunaqa bir ozuqa beradigan, biror bir tushuntirish, eslatma beradigan bir jarayonlarga alohida e'tibor beramiz va albatta bugungi savollarimiz ham o'ylaymanki tomoshabinlarimizga yoqdi. Albatta ko'rsatuvdan keyin bizga ko'plab murojaatlar keladi, takliflar keladi va albatta juda ham katta ko'pchiligi o'sha savollarni sifatidan mazza qilganlar, ertalabdan bir yaxshi kayfiyat uyg'otganini aytib o'tadi va bundan biz ham xursand bo'lamiz. Aqliy badan tarbiyadan nazarimda ko'pchilik zavq olsa kerak. Albatta. Rahmat. Zakovat viktorinasini demak eng asosiy maqsadi nafaqat yurtdoshlarimizning bilimini oshirish, balki ularni mana shunday ozgina bo'lsa ham kundalik ish jarayonida xushyorlikka chorlash, qaysidir jihatlardan ehtiyotkor bo'lish, to'g'rimi? Juda yaxshi. Endi dasturimizni yana lavhalar taqdimoti bilan davom etamiz va yana suhbatlar bilan mehmonlarimizni chaqira boshlaymiz. Demak, bizda lavha bor, ya'ni bu qiziq sahifasi hozir rejissyorlarimiz tomonidan efirga tayyorlanyapti. Unda qushlar, ya'ni lochinlar borasida qiziqarli ma'lumotlar o'rin olgan. Birgalikda tomosha qilamiz. Juda yaxshi bo'lardi. Marhamat, kuzatamiz. Aha. Lochinlar deyarli dunyoning barcha mamlakatlariga tarqalgan. Bu qushni faqat Antarktidada uchratmaslik mumkin.
2005 yil Kanadalik olimlar o'tkazgan tajribalari natijalariga ko'ra, loychinlar dunyodagi eng aqlli qush deb tan olingan. Ular yovvoyi qush bo'lishiga qaramay, odamlar qo'liga tez o'rganadi. Insonlar loychinlardan ovchi qush sifatida foydalanib kelishadi. Bu qushning tezligi va abjirligi, o'z o'ljasiga tirnoqlar bilan tez hamla qilish qobiliyati ovchilarni hayratda qoldiradi. Tezlik bobida yovvoyi qushlar orasida loychinlarga teng keladigani yo'q. Ular ertalab va kechga yaqin o'ljani qidirib uchib yurishadi. Kunduzi issiq jaziramada o'zini panaga oladi. Loychinlar daraxtlarga va tog' qoyalarga inqurishadi. Ba'zida u boshqa qushlarning uyasini o'ziniki qilib olishi ham mumkin. Bu qushning uzunligi 50 cm. Og'irligi 600 gramdan 1 kilogramgacha bo'ladi. Qanot yozgandagi qulochi 1 metr 20 cm. Qanotlari ixcham egilgan bo'ladi. Urg'ochi loychinlar erkak loychinlardan qo'polroq, qo'rpaygan bo'ladi. Loychinlar o'ta sovuq havoni ham va juda jazirama issiqni ham yoqtirishmaydi. Ular o'rta me'yona havoni yaxshi ko'rishadi. Bu yovvoyi hayvonlar osmonda uchib yurib, boshqa qushlarga hamla qilishadi. Lekin loychinlar qora shaqildoq va kabutarga yetib olishlari qiyinroq bo'ladi. Chunki boshqa mayda qushlarga nisbatan kabutarlar va qora shaqildoq qush ancha tez uchadi. Loychinlar osmonda biror qushga hujum qilgudek bo'lsa, uning o'tkir tirnoqlari panjasidan qutulish oson bo'lmaydi. Chunki u shiddat bilan uchib kelib o'ljasiga urilganda, loychinning o'tkir tirnoqlari qushlarga jiddiy zarar keltiradi. Ular yovvoyi g'ozlarni ham ov qilishi mumkin. Loychin qushi osmondagi qushlardan tashqari boshqa yerdagi mayda hayvonlarga ham hujum qiladi. Agar u yerdagi o'lchani ko'rib qolsa, tezda vaziyatni qo'lga oladi va o'ljasining ustiga uchib kelib, osmondan nayzadek tik otilib tushadi. Bunday tezlik bilan yerga tashlanish ba'zida loychinning o'zi uchun ham xavfli. Chunki ayrim hollarda tajribasi yo'q yosh loychinlar o'ljasi uchun o'qdek yerga tashlanib, yerga qattiq urilib halok bo'lishadi. Suvda suzib yurgan o'rdakka osmondan katta tezlikda tushgan loychin adashib suvga g'arq bo'lishi mumkin. Chunki tezligi katta loychin suv ostiga chuqur kirib ketadi va suv tubidan chiqquncha nobud bo'ladi. 2005 yil kuzatuvchilar loychinning rekord tezligini aniqlashdi. Uning eng katta tezligi soatiga 389 km'ni tashkil etgan. Bu hayvonot olamidagi eng katta tezlik deb qayd etilgan. Loychinlarning ba'zi turlari juda noyob hisoblanadi. Loychinlar Rossiya va Ukrainada qizil kitobga kiritilgan. Ularning har xil turlari mavjud. Loychinlar 2tadan 4tagacha tuxum qo'yadi va 1 oy davomida erkak va urg'ochi loychin tuxumlarini navbat bilan bosib yotishadi. 1 oy deganda loychin tuxumlaridan 2 kunda polaponlar chiqishadi. Ba'zi holatlarda loychin tuxumlarining 4tasidan faqat 2tasi bola ochadi. Polaponlar 1 oyda uchirma bo'lishadi va 1 yil davomida o'sib voyaga yetishadi. Loychinlar o'rtacha 15-17 yil va 25-30 yilgacha umr ko'radi. Lekin qadimda loychinlarning uzoq umr ko'rishi haqida qiziq ma'lumotlar uchrab turgan. 1732 yil odamlar bir loychinni ushlab olishgan. Uning bo'yniga taqilgan tasmasi bo'yin bog'i bo'lgan. Ushbu tasmaga mana bunday so'zlar yozilgan. Hukmdor Angliya qiroli Yakova 1610 yil. Shu yozuvdan aniqlanganki, loychinning yoshi taxminan 102da bo'lgan. Bunday sirsinoatlar hayotda uchrab turadi. Hozirda deyarli barcha davlat mutaxassislari loychinlarga bee'tibor emaslar. 1994 yil Ukrainada loychin surati tushirilgan marka chop etilgan. 2000 yil Tojikistonda loychin suratli pochta markasi bo'lgan. Qozoq tangalarining birida ham loychin surati zarb qilingan. Qirg'iziston davlat gerbida ham loychin ramzi bor. Loychinlar agar qo'lga o'rgatilsa, insonga juda sadoqatli bo'lishadi. Chunki bu yirtqich aqlli qushning o'ziga yarasha martligi ham bor. Muhtaram muxlislar, tomosha qilayotganingizda Salom Xorazm musiqiy dam olishi dasturi va erta tongdan har bir yurtdoshimizga yana bir karra yaxshi kayfiyat, omad, muvaffaqiyat tilaganimiz qoldi. Dasturni mehmonlar bilan davom ettiramiz. Endi Azamat aka bu tomonga o'tib oldilar, mehmon sifatida. Azamat aka bu yoqda edi. Ko'rmay qoldilar. Endi ko'nikkansiz-da u tomonda o'tirishiga. Shunga o'ylayapsiz, Azamat aka hali ham shu tomonda. Ya, salomat bo'ling, salomat bo'ling. Endi mehmonlar joyiga o'rganish ozgina qiyin bo'lyapti. Qanday bo'lar ekan bu tomondan?
bu tomondan qaraganda ayniqsa. Salomat bo'ling. Demak, Azamat aka Matkarimov bilan birgalikda mana shu Zakovat klubi koordinatori Ilhom Bobojonov ham studiyamizga tashrif buyurganlar. Yana bir bor xush kelibsizlar deymiz. Ilhom aka, kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar a'lo. Salomat bo'ling. Bugun endi klub faoliyati keskin suratlarda ortib boryapti. Ayniqsa unga ko'rsatilayotgan e'tibor ana shu suratlarga ham ohang tarzda. Ayniqsa muhtaram prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qaror juda ko'pchilik zakovatchilarni, bilimdorlarimizni mamnun qildi. Ularni jo'shqinlantirib, to'lqinlantirib yubordi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yaqindagina qabul qilindi ushbu qaror, to'g'rimi? Ha, albatta. Qanday qabul qildingizlar? 20 yanvar kuni bilasiz prezident qarori qabul qilindi. Ushbu qaror o'sha zakovat intellektual o'yinni aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi bu qaror. Ushbu qaror bo'yicha bizda kuni kecha yig'ilish bo'ldi Toshkent shahrida borib qatnashib keldik. Demak, bu qaror ilgari zakovat intellektual o'yin sifatida qaralsa, endi bu zakovat bu katta bir intellektual harakat sifatida belgilandi. Ya'ni bu butun bir O'zbekistonni o'z ichiga olishi kerak bo'lgan katta harakat bo'ldi va katta summa ajratildi. Hatto o'sha davlat rahbari shu gaplarni aytdi. Bu yilga sizlarga 50 milliard summa ajratamiz. Agar yetmasa, kelasi yil yana bu summa yana bir necha barobarga oshirilishi mumkin deyildi va tomoshabinlarimiz yoki bo'lmasa o'sha yurtdoshlarimizga eng muhim jihatlardan bir narsani aytishim mumkin. Ushbu summani katta qismi sovg'alarga, yutuqlarga, tomoshabinlarni savollar yo'llashga yoki boshqa intellektual loyihalarni qo'llab-quvvatlashga to'g'ridan-to'g'ri qaratiladi. Rag'batga yo'naltiriladi. Asosan rag'batga. Katta summa o'sha aholining o'ziga qaratiladi. Ya'ni o'sha hozir mahallalarda klublar tuziladi. Tuzilishni boshladi allaqachondan. Bizga allaqachon o'sha bazalar, boshqa narsalar haqida ma'lumotlar berish boshlandi. Har bir maktabda to'garaklar, har bir oliy o'quv yurtida, har bir shunaqa kollej, litseylarda to'garaklar tashkil qilinadi va bularni har biriga alohida xona, alohida moddiy texnik baza va alohida o'sha haq ajratiladi va har bir tadbirga alohida sovg'alar sifatida summalar ajratiladi. Albatta bilasiz, buni hammasini kelib chiqishi o'sha o'tgan yili Buxoro shahrida bo'lib o'tgan katta zakovat grand finali sababchi edi. Ya'ni davlatimiz rahbari o'sha yerga borib, o'yinni bevosita tomosha qilib, ushbu qarorni o'ylab topilgan o'sha yerda va rejaga kiritilgan va bu yil 20 yanvar kuni ushbu qaror imzolandi. O'sha yerda turib ko'rgan bo'lsangiz kerak, o'sha albatta shu bizning jamoa g'olib bo'lgan va xuddi shunaqa kamida shunaqa tadbir har bir viloyatda bo'lishi rejalashtirildi. Ya'ni hokim kuboki bo'ladi har bir viloyatda va hokim kubogiga avtomashina va katta pul mukofotlari qo'yiladi. Bu har bir viloyatda. Undan keyin o'sha viloyat g'oliblari respublikada kuch sinashadi va u yerda juda ham katta bir super final bo'ladi. Bu nafaqat o'sha bitta bir tashkilot orasida, balki maktablar orasida alohida. Shu summa orasida, maktablar orasida alohida, kollej, litseylar orasida alohida, ta'lim tashkilotlariga ko'p e'tibor, oliy ta'lim muassasalari orasida alohida, idora tashkilotlar orasida alohida va hatto ko'ngilli jamoalar orasida alohida. Ko'ngilli jamoalar degani bu turli xil joydan yig'ilib, o'zingiz xohlagan bir o'rtoqlaringiz, do'stingiz yoki bo'lmasa kerak bo'lsa sinfdoshlaringiz, shart emas qanaqadir bir tashkilotda ishlash yoki bir oliy ta'lim muassasasida o'qish shart emas. Ko'ngilli jamoalar orasida alohida, har birisini mukofot jamg'armasi ham alohida. Shunday ko'rinishda juda ham katta turnir bo'ladi. Xuddi shuningdek televideniyaga katta e'tibor qaratilgan ushbu qarorda. Hozirda bizda ishlar boshlanib ketdi, ya'ni prezident qarori bu bir necha punktlardan iborat. Bilasiz, bunaqa qarorlar har bir punkti uchun alohida chora-tadbirlar ishlab chiqish boshlandi. Eng yaxshi tomoni bu chora-tadbirlar shu yildan, fevral oyidan boshlanadi. Hech qanaqa cho'zib o'tirib yoki bo'lmasa nimanidir kutish endi kech bo'lib ketadi. Yana bir qiziqarli narsadan biri, o'sha Buxoroda ham
Zakovat nodavlat notijorat tashkiloti rahbari Abdurasulak Abdullayev aytib o'tgandi, o'sha mukim bir o'tiradigan joyimiz yo'q, boradigan bir studiyamiz yoki boshqa narsamiz yo'q degan. Men buni bevosita bilaman, chunki 15 yildan beri u kishi bilan birgalikda faoliyat yuritamiz. Yangi O'zbekiston bog'i bor. Bilsangiz, Toshkentda yangi tashkil qilindi. O'sha bog'ga tutash 3 gektar joy ajratildi. Bu yerda intellektual shaharcha barpo qilinadi va u yerda intellektual o'yinlar o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratiladi va klub faoliyati ham o'sha yerga ko'chiriladi. Xuddi shuningdek, u yerda studiyalar tashkil qilinadi. O'sha Zakovat, Brain Ring, o'zining o'yini, ya'ni Svoya igra degan o'yinlar yoki boshqa intellektual o'yinlarni bevosita o'sha yerda o'ynab, efirga uzatish uchun joy ajratiladi. Shundan keyin yana bitta qiziqarli xabar desam ham bo'ladi. Har yili respublikamizdagi bitta tuman yoki shahar intellektual markaz deb e'lon qilinadi. Har yili. Har yili. Bu degani aynan o'sha tumanga yoki markazga alohida e'tibor qaratiladi. O'sha tuman obod bo'ladi. U yerda intellektual markazlar, intellektual o'yinlar tashkil qilinadi va albatta bu moddiy tarafdan ham o'sha tumaniga yaxshigina foyda beradi. Intellektual muhit shakllanadi o'sha. Albatta, intellektual muhit. Bu juda ham yaxshi loyiha, juda ham katta. Nima? Menimcha yaqin orada buni mevasini ko'ramiz. Xuddi shuningdek oliy ta'lim muassasalari talabalariga yoki bo'lmasa o'quvchilarga juda ham katta imkoniyatlar yaratilgan. Menimcha oliy ta'lim muassasalar koordinatori Ilhombek Bobojon bu to'g'rida ma'lumot bersalar o'rinli bo'ladi deb o'ylayman. Juda yaxshi. Shaxsan shu savolni bermoqchi edim. Ilhombek ayni damda Urganch davlat universiteti magistratura bosqichi talabasi va siz va siz qatori bilimdon Zakovat klubi a'zolari. Shunga qiziqish bildirayotgan talabalar uchun ham juda ko'plab imkoniyatlar eshigi ochilyapti. Albatta. Qarorda belgilangandek, talaba yoshlar hamda o'quvchilar uchun ham juda katta imkoniyatlar, yangiliklar yaratilgan. Xususan 2022-2023 o'quv yilidan boshlab o'quvchi yoshlar hamda talabalar uchun respublika intellektual turnirlarida g'olib bo'lgan o'quvchi yosh hamda talabalarga har oyda to'lab beriladigan zakovat stipendiyasi ta'sis etiladi. Shuningdek, ushbu intellektual turnirlarni respublika bosqichida sovrindor bo'lgan, ya'ni 1-, 2-, 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan jamoa a'zolari, maktab o'quvchilari, professional ta'lim muassasalari hamda oliy ta'lim muassasalariga, shuningdek, oliy ta'lim muassasalari talabalari ta'limning keyingi bosqichlariga to'liq kontrakt asosida imtiyozli ravishda o'qishga qabul qilinishadi. Ya'ni endilikda intellektual turnirlarda ishtirok etib, muvaffaqiyat qozonish orqali zakovat stipendiyasini qo'lga kiritish mumkin, shuningdek, bosh sovrin avtomobilni qo'lga kiritish mumkin. Bundan tashqari, aynan shu o'quvchi hamda abituriyentlarimiz oliy ta'lim muassasalariga ham imtiyoz asosida o'qishga kirish imkoniyatini qo'lga kiritishdi. Shuningdek, qarorda belgilangandek, barcha ta'lim muassasalarida zakovat intellektual klublari faoliyati yo'lga qo'yiladi. Ushbu klublarni, ya'ni ta'lim muassasalarida koordinator bo'lgan professor o'qituvchilarga mehnatchi haq to'lash fondining 50% miqdorida ustama to'lab beriladi, ya'ni bularni rag'batlantirish maqsadida. Bundan tashqari oliy ta'lim muassasalari talabalar uchun yana bir xushxabar, ya'ni yangilik bor. Aynan shu qarorda belgilangan, ya'ni har yili intellektual olimpiada o'tkaziladi. Ya'ni hozir ko'zda tutib o'tilgan, ya'ni aytib o'tilgan intellektual turnirlardan tashqari yana qo'shimcha intellektual olimpiada. Oliy ta'lim muassasalari bu aynan oliy ta'lim muassasalari talabalar o'rtasida bo'ladi. Bunda ta'lim yo'nalishi hamda sohasidan tashqari qat'iy nazar barcha talabalar ishtirok etishi mumkin. Ushbu intellektual olimpiadada umumjamoa hisobida sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritgan oliy ta'lim muassasalari prezident sovrinini qo'lga kiritadi. Ya'ni o'sha bosh sovrin ham aynan oliy ta'lim muassasasiga topshiriladi.
Juda yaxshi. Eng quvonarlisi oldinlari mana shu zakovat intellektual o'yini desa, umumta'lim maktablar o'rtasida, oliy ta'lim muassasalari talabalar o'rtasida bo'ladigan bir jarayonlarni tushunar edik. Bugun qamroq kengaydi. Mahallalarga kirib boryapmiz-da, to'g'rimi? Mana shu intellektual o'yin bilan shu narsani ham alohida ta'kidlash joiz. Bugungi kunda davlatimizda uzoqni ko'zlab olib borilayotgan oqlona siyosatni ham bir natijasi desak adashmaymiz. Mana davlatimiz rahbari o'sha İlk mana shu prezidentlik lavozimiga kirishganining ilk yillarda yoq kitobxonlikni alohida targ'ib qilishni maqsad qildilar. Qarorlar, farmonlar chiqarildi, amaliyotga tatbiq etildi. Endi esa mana shu olgan bilimlarni sinovdan o'tkazish payti keldi, to'g'rimi? Yurtdoshlarimiz mana shu kitobxonlik jarayonlarida faol bo'lgan, kitob o'qib o'zini bilimini oshirgan yurtdoshlarimiz zakovat o'yinlarida bemalol ishtirok etishi mumkin. Yosh chegaralanmagan, hudud chegaralanmagan, kasb chegaralanmagan to'g'rimi? Albatta. Endi meni e'tiborimni tortgan yana bir jihat bu harakatga aylanishi deganingiz. Ya'ni endi biz zakovat intellektual o'yinlari emas, zakovat bilimdonlar harakati yoki ilm harakati, ilm kuchi harakati degan jumlalarni ham ishlatishimiz mumkin. Bu juda katta mazmun bildiradi. Albatta, bu harakat degani juda ham bir katta bir qamrovni oladi. Bizda yana qaror bo'yicha yangiliklardan bittasi bu har yili aprel oyida intellektual haftalik o'tkaziladi. Intellektual haftalik bu o'sha intellektual markaz deb e'lon qilingan tuman yoki shaharda o'tkaziladi. Bu yerga butun respublikadan bilimdonlar keladi. Buni qamrovi qanday bo'lishini menimcha bir hafta davomida shunaqa atmosfera qanday bo'lishini o'zingiz tasavvur qilavering. Bu o'sha tumanni yoki shaharni iqtisodiyotiga ham qanchalik foyda keltirishini o'zingiz tasavvur qilavering. Bu yerda nafaqat o'sha ma'navan, balki moddiy tarafdan ham albatta juda ham katta bir keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Yana bir quvonarli narsalardan biri har yili bo'ladigan eng oxirgi super final o'yiniga, ya'ni o'sha barcha g'oliblarni kuch sinashadigan o'yiniga davlat rahbarining shaxsan o'zi tashrif buyurishi. Ya'ni u har yili bo'ladigan super final o'yiniga men o'zim shaxsan tashrif buyuraman va men o'zim shaxsan g'oliblarni taqdirlayman degan gaplarni aytishgan. Demak, bu qo'shimcha ilhomlantirish va qo'shimcha bir kuch g'ayratni bu narsa oddiy narsa emasligini albatta qiladi va albatta buni biz boshimizda o'tkazganmiz. Ana aynan shu jarayonlarga havas qilgan ko'pchilik yoshlar uchun mana imkoniyat. Ular harakat qilsa, havas qilgan jarayonlarga erishishlari mumkin, demak. Albatta, yana bitta bizni xursand qiladigan jarayonlardan biri to'g'ri, ko'pchilik borib o'ynashga yoki boshqa narsa qilishga imkoniyati bo'lmasligi mumkin. Boshqa bir shunaqa jarayonlar bo'lishi mumkin. Lekin siz harakatga o'z savollaringiz bilan ham qo'shilishingiz mumkin. Bilasiz, zakovatni yoki bo'lmasa intellektual o'yinlarni asosiy manbasi bu savollar. Uni go'zalligi mana bugun ham savollar tuni qadri to'g'risida yoki bo'lmasa sifat to'g'risida gaplashdik boya. O'sha savollar hozir tomoshabinlarimizdan savollar shunaqangi zo'r savollar kelyapti, qoyil qolasiz. Qoyil qolasiz. Shoshib qoladi. Bilimdonlar shoshib qoladi. Kuni kecha biz Xorazm jamoasi oliy liga qishki mavsum oliy liga o'yinlarida qatnashib qaytdik. U yerda savollarning darajasi ilgarigi zakovat savollarining darajasidan ancha oshgan. Ancha oshgan. Chunki hozir Abdurasul aka Abdullayev bilan gaplashganimizda shunaqa sifralarni aytdi, hayron qolasiz. Bir kunida maktub bir qop kelyapti, deyapti. Bir qop maktub kelyapti, deyapti. Buni ichida savollar ham bor, fikr mulohazalar, takliflar, hamma narsa bor. Endi elektron savollar ham jo'natishadi bizga. Nimaga? Zakovatga 2000 dan kelyapti, deyapti. 2000 savol kuniga 2000 savol. Men uni ochib o'qishga ulgurmayapman, deyaptilar. Chunki boshqa ishlar ham bor, boshqa tadbirlar, nimalar. Endi faoliyat yo'lga qo'yilgandan so'ng savollar bilan shug'ullanadigan mutaxassis ham bir tayinlansa kerak. Yo, endi hozir bizda muharrirlar tayinlandi. 15 tacha muharrir tayinlandi. Aynan savollar bilan ishlaydigan. Ular endi o'yinlarda o'ynamaydi. Ilgari o'sha zakovatning ichida yurgan bilimdon do'stlarimiz bor. Ular faqat endi tashkiliy qo'mita a'zosiga kiritiladi va ular faqat savollarni ishlov berish, o'sha tomoshabinlar bilan ishlarni amalga oshirish uchun ular jalb qilingan. O'sha
savollarning sifati biz bana o'ynab qaytdik. Savollar tomoshabinlardan keladigan savollar ochig'i mazza qilasiz. Topsangiz ham topmasangiz ham zo'r savollar. Menimcha bunu efirler davomida tomoshabinlarimiz albatta ko'rib, bunga o'zlari guvoh bo'lishadi. Endi Azamat aka, bitta narsada shu o'rinda mana siz Zakovat klubida ko'p yillik tajribaga ega insonsizlar va mana shu hayotingizning asosiy qismini mana shu Zakovatga bog'lagan insonlar hisoblanasizlar va bu borada tajribaga egasizlar. Demak, ushbu muhtaram yurtboshimiz tomonidan qabul qilingan qarorning hayotga tatbiq etilish jarayonlarida sizlarning ishtirokingiz qanday bo'ladi? Bizler özü hazır Xorazm viloyati koordinatori sifatida faoliyat yuritamiz ve o'sha qarorni juda ham ko'pchilik bandi to'g'ridan to'g'ri bu biz bilan bog'liq. Ya'ni uni Xorazm viloyatida o'sha qarorni bajarilishini biz nazorat qilamiz, biz ijrosini amalga oshiramiz. Shuning uchun ham bizga to'g'ridan to'g'ri bu karar her bir bandı boyunca biz ham öz işlerimizni başlayapmiz, öz loyihalarimizni başlayapmiz. Mana yakında yaşlar işler agentlikde lavazım boyunca azgen özgarişler buldu. Mahallelerge özgartirildi. Yaşlar ittifakı nimesi, yetekçileri. Shuning uchun ular bilan birgalikda mahallalar bilan allaqachon meni boshlaganmiz. Hamkorlikni. Hamkorlikni boshladik. Hozir Telegram manzilimizga bitta savol kelgan, vaqtimiz chegaralangan. Shunday bo'lsa-da ushbu savolga qisqa javob berib o'tsangiz, Ilhom, aynan Zakovat klubiga a'zo bo'lish uchun kimga murojaat qilish kerak? Qay tartibda murojaat qilish kerak? Qanday savol yo'llasak bo'ladi degan savol har doim bo'ladi va hozir ham shaxsan menga keldi mana shu savol. Javob berib o'tsangiz. Yo'qsa Zakovat Nodavlat notsiya tashkiloti a'zo bo'lish uchun bizning zakovat.tv sayti bor. Shu sayt orqali a'zo bo'lish mumkin. Agarda bevosita bizning o'zimizni telefon raqamlarimiz yoki Telegram manzillarimiz bor. Mana Azamat akaning ham manzili, o'zimizni ijtimoiy tarmoqlarda rasmiy kanalimiz bor viloyat zakovat.tv nomli. O'shalar orqali biz bilan bog'lanib, aynan viloyatda o'tkazilayotgan turnirlarda bevosita ishtirok etishlari mumkin. Yana shuningdek Assalom Xorazm dasturi orqali ham bevosita sizlar bilan bog'lanishlari mumkin. Biz bunda bir ko'makchi bo'lamiz. Albatta, tashrif uchun, fikr mulohazalari uchun alohida tashakkurimizni izhor qilamiz Azamat aka. Albatta, mana shunday ishlarga faqatgina rivoj omad tilab qolamiz. Ilhom aka, sizga ham tashakkurimizni yo'llab qolamiz va bizda tabrik bor. Eng so'nggi tabrikni o'qib eshittiramiz. Tabrikdan oldin dasturimiz boshidan kelgan edi ushbu she'riy misralar. Iltimos qilishganda o'qib eshittirishimizni inobatga olamiz. Demak, ajoyib shoiralarimizdan biri, yosh shoiralarimizdan biri Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi Zumrat Masharipova qalamiga mansub bo'lgan tilak she'rini o'qib eshittiramiz. Sarfqomat bo'ylarimiz egiladi. Xolsiz qo'lga hassa tutar yillar o'tib. Sochlarimiz tol bargiday to'keladi, yuzimizga ajin tushar yoshlik ketib. G'animatdir g'animlarning diydori ham. Kezi kelsa jonga yoqar ozori ham. Bor ne'matni bor vaqtida qadrlaylik, oxir bitar bu dunyoning bozori ham. O'z uyiga har kim beku to'ra bo'lsin. Bir-biriga barcha o'rtoq jo'ra bo'lsin. Qaraganda odamzodga hassa emas, farzandlari suyagi uchi o'ra bo'lsin. Mana shunday chiroyli she'riy misralar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, Dilshodbek Qosimovich nomli yurtdoshimizdan tabrik kelgan. Assalomu alaykum, Xorazm telekanali ijodkorlari Zakovat klubi Yangi bozor tumani koordinatori Bog'ibek Ashirovni shukrona kuni bilan tabriklaymiz. Uzoq umr, oilaviy baxt, ishlarda omad tilaymiz. Hurmat bilan Qoraqalpog'istonning 13-chi legion jamoasi a'zolari. Shu tabrigimizni o'qib eshittirsangiz, iltimos Xorazm telekanali ijodkorlariga omad deya nomi qoldirdik. Albatta tabrikni o'z egasiga yetkazdik. Yana bir bora tug'ilgan kun bilan tabriklab qolamiz. Aynan Beruniy Elixala tumanlaridan bizni dasturlarimizni sevib tomosha qiladigan muxlislarimiz bor. Shulardan biri mana shu muxlisimiz. E'tibor uchun minnatdormiz va xayrlashsak ikrom. Albatta, Assalom Xorazm musiqiy dam olish dasturining bugungi soniga ajratilgan fursatlari o'z nihoyasiga yetib bormoqda. O'ylaymizki, lavhalar, sahifalar, suhbatlar bilan sizlarning vaqtingiz mazmunli, maroqli o'tishiga ozgina bo'lsa ham hissa qo'shdik. Agarda shunday bo'lsa, biz oldimizga qo'ygan maqsadga erishgan hisoblanamiz. Azizlar, chiroyli niyatlar, tilaklar qatorida albatta karantin qoidalariga to'liq rioya qilishni ham iltimos qilamiz. Ko'chaga chiqishdan oldin albatta tibbiy niqob taqishni unutmang. Karantin qoidalariga to'liq rioya qilib, sog'lig'imizga, salomatligimizga bee'tibor bo'lmaylik azizlar. Bizdan ayamagan diqqatingiz uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Xayr, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha albatta.